Kimnidir koyidi chekkani uchun. Tortib olib qo'ydi gugurtini ham. Mashq daftarlarini yig'di-da so'ngra bir-bir sanab ko'rdi. 7 daftar kam. Har gal shunday ahvol. Uyalmaysizmi? Kelasiz o'qishmas, qilish uchun sayr. Bu safar ham 2 qo'ymay turaman. Ertaga qolganlar topshirsinlar. Xayr. Qish kuni bir tutam qoraygandi qosh. Ikkilandi. O'tmak kerak axir qirdan. Eri ham kelmadi olib ketishga, uyda tinchlikmikan? Vahm etdi birdan. Hamkasb dugonasi qistovga tutib, tunab keting dedi. Kech bo'lib qoldi, ko'nmadi. Qo'ltiqlab mashq daftarlarini uyga yolg'iz o'zi yayov yo'l oldi. Ovul tugab, endi qirga chiqqanda oqshom quyuq edi. Atrof simsiyoh. Yo'ldan qaytmoqchi ham bo'ldi bir o'yi. O'g'lim xastalanib qoldimikin yo? Yuragini battar vahima bosdi. Qamradi. Tundan ham battar bir qo'rquv. O'nqirmi, cho'nqirmi, o'rmi, qir demay yana ketaverdi. Ketaverdi u. Mudhish bir sharpani ilg'adi nogoh. Razm solsa qashqir qilardi taqib. Esladi yirtqichning qo'rqishin o'tdan, iziga bir daftar tashladi yoqib. Qashqir to'xtab qoldi. So'ng yana, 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 yana. Muallima omon topgan bu olov yirtqichga berardi ilojsiz sabr. Yo'lovchi yoqardi. Qashqir to'xtardi. Tin olardi ikkov har daftarda bir. Yo'l uzoq. Tun qaro. Qashqir esa och, och yirtqich bilarmidi nadir sadoqat. Uyga yaqin qolgan vaqtda tugadi muallimda daftar. Qashqirda toqat. Uvvos fig'on tutdi qishloqni tongda. Zamin aza ochdi, zamon yig'ladi. Daftar topshirmagan 7 o'quvchi hammadan ham yomon yig'ladi. No'noq nazmim uchun af et xalqim. Na olim, na fozil, na so'z beraman. O'z vaqtida daftar topshira olmay qolgan bolalarning biriman. Men yaxshi bilaman. Tumor qilmaydi. Yozgan she'rlarimni oshiqlar. Men yaxshi bilaman, qo'shiqlarim jo'n, bilaman bular bir oddiy mashqlar. Lekin ketmakdasan kelajak sari, tap tortmay qismatning dasht qirlaridan o'zimcha asragim keladi seni yovuzlik, xiyonat qashqirlaridan. Men mashq bajaraman, yozaman har kun. Daraklar, so'roqlar, kitoblarimni sen yo'l bo'yi yoqib tashlab ketaver. Qashqirlar qo'rqguvchi kitoblarimni.